Qayta tiklanuvchi energiya manbalari bugungi kunda global iqlim o'zgarishi va ekologik muammolarga qarshi kurashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Yashil iqtisodiyotning muhim komponenti esa qayta tiklanadigan energiya manbalarini yaratish va foydalanishdan iborat. 2025-yil O'zbekistonda atrof muhitni asrash va yashil iqtisodiyot yili deb e'lon qilinishi ham mamlakatda yashil texnologiyalarni joriy etish, suvni tejash, ko'kalamzor hududlarni keskin ko'paytirish, atrof muhitni muhofaza qilish, chiqindilar muammosini hal qilish, eng muhimi aholi salomatligini mustahkamlash kabi masalalar ustuvorlik kasb etmoqda. Albatta, bu borada iqtisodiyotning real sektori va ilm-fan sohasi integratsiyasini ta'minlashda ekologik muammolarni hal etishga qaratilgan ilmiy-amaliy tadqiqotlar, muqobil energetika sohasida ilg'or texnologiyalarni ishlab chiqish va amaliyotga joriy etish, yirik ishlab chiqarish korxonalari chiqindilarni kamaytirish yuzasidan bezarar texnologiyalar ishlab chiqish kabi bir qator loyihalar ham muhim omil hisoblanadi. Bu borada Sirdaryo viloyatida ham qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Atrof muhitni asrash hamda yashil iqtisodiyot yili munosabati bilan Sirdaryo innovatsion tumanida UzBlue loyihasi amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihaning o'sha bugungi kunda samarali tomonlari shundan iboratki, loyiha nafaqat import o'rnini bosuvchi mahsulot, balki eksport salohiyatini oshirishga ham xizmat qilmoqda. Loyiha doirasida bugungi kunda 5 ta yangi ish o'rni yaratilgan bo'lib, 2025-yil yakuniga qadar ushbu loyihani yanada kengaytirgan holatda 15-20 ta yangi ish o'rni yaratilish rejalashtirilgan. 2025-yil mobaynida bir qancha ishlarni hamda chora-tadbirlarni rejalashtirishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Aynan Sirdaryo innovatsion tumanida Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan 4 milliardlik tijoratlashtirish loyihasi, 7 milliardlik 8 ta startap loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Bundan tashqari Bayovut innovatsion tumanida ham bir qancha o'sha chora-tadbirlarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Xususan o'sha tijoratlashtirish hamda startap loyihalari umumiy qiymati demak 7,5 milliardlik loyihalar Bayovut tumaniga amalga oshirish rejalashtirilgan. Bugun innovatsion loyihalarni real hayotga yoki ishlab chiqaruvchi talabiga moslashtirishda ishlab chiqarish texnoparklarining ahamiyati kattadir. Gulson shahrida faoliyat yuritayotgan yoshlar texnoparki ham yoshlarning intellektual, ilmiy, ijodiy salohiyatini oshirish, ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatga keng jalb etish, startap loyihalarini rivojlantirish va ro'yobga chiqarish uchun yagona maydon tashkil etish orqali hududning innovatsion salohiyatini oshirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Yashil iqtisodiyotni rivojlantirish uchun yoshlarimizda bir nechta startap loyihalari mavjud. Bundan loyihalashtirilganlari ham mavjud. Va hozirgi kunda yashil iqtisodiyot uchun startaplarni loyihalashtirish uchun biz o'z o'quvchilarimiz bilan bor diqqat e'tiborimizni qaratganmiz. Masalan, hozirda o'zimizda yashil iqtisodiyotni rivojlantirish uchun maishiy chiqindilar chiqazayotgan evazimizga biz mana shu ekologiyaga yetkazayotgan zararimiz tufayli har bir xonadonga zararni qoplash maqsadida har bir xonadonga ko'chat ekish masalasini yo'lga qo'ymoqdamiz va buni ustida ishlar olib boryapmiz. Shu o'rinda biz Yangiyer, Bayovut tumani, Sirdaryo tumanlarida mana shu loyihalarni amalga oshirmoqchimiz, shuni ustida ishlayapmiz. Bugun jahonning taraqqiy etgan davlatlari tajribasi ham shuni ko'rsatmoqdaki, har qanday iqtisodiy tanglikni avvalo ilm-fan yutuqlari va innovatsiyalarni keng qo'llash orqali bartaraf qilish hamda rivojlanishga erishish mumkin. Mamlakatimizda ham milliy iqtisodiyotimizni innovatsion usulda taraqqiy ettirish eng dolzarb vazifaga aylanib ulgurdi. Guliston texnoparkida tashkil etilayotgan InnoX dasturi doirasidagi o'quvlarda ishtirok etayotgan Rayhona Xayrullayeva ham o'zining atrof muhitni asrash, ekologik muhitni barqarorlashtirishga qaratilgan istiqbolli loyihasini ilgari surmoqda. Ekologik atrof muhitni muhofaza qilish, yashil iqtisodiyot, ya'ni ekonomiya loyihamni ham shu InnoX dasturida rivojlantirib, jamiyatimizga katta hissa qo'shishiga sababchi bo'lishdan xursandman. Bizga shunday loyihalarimizni amalga oshirish uchun sharoitlar yaratib berayotgan muhtaram prezidentimizga kattakon rahmat. Loyihamning qisqa mazmuni shundan iboratki, aholini rag'batlantirish orqali ekologik ma'naviyatini shakllantirishga qaratilgan IT loyiha hisoblanib, bu loyiha orqali chiqindilardan atrof muhitni tozalash va qayta ishlab chiqarishga katta e'tibor qaratish uchun loyiha xizmat qiladi. Hozirda Guliston yoshlar texnoparkida innovatsion rivojlanish agentligi bilan hamkorlikda InnoX biznes inkubator va akselerator dasturi ishga tushirilgan bo'lib, hozirda 6 ta dasturni mavsumini muvaffaqiyatli o'tkazib kelmoqdamiz. Har bitta dasturda 35 nafar g'oyasi bor yoki startap loyihaga ega yoshlar saralab olinadi va ular bilan 3 oylik dastur davomida bepul tarzda dars, amaliyot va o'sha biznes treninglar amalga oshiriladi. Ishtirokchilar o'zlarini shakllantirgan loyihasini 3 oylik dasturni muvaffaqiyatli tugatganligi haqida sertifikat berilgandan keyin Innovatsion rivojlanish agentligi va xalqaro grantlarda e'lon qilinadigan grant dasturlariga yo'naltiriladi va bunda bemalol qatnashib loyihalarga grant mablag'larini qo'lga kiritishlari mumkin bo'ladi. Hozirda biz inkubatsiya dasturida yashil iqtisodiyotga oid loyihalar va texnikaga oid va qishloq xo'jaligiga oid loyihalar, g'oyalar kelib tushgan. Shu loyiha egalari bilan ishlamoqdamiz. Hozirda biznes inkubatsiya dasturida asosiy g'oyalar atrof muhitni himoya qilishga oid g'oyalar va yashil iqtisodiyotga bog'liq bo'lgan loyihalar bilan ko'proq ish olib bormoqdamiz. Fikrimizni qishloq xo'jaligi sohalarini integratsiyalash va zamonaviy innovatsion agrolaboratoriya tashkil qilish loyihasi misolida davom ettiramiz. Loyihada Sirdaryo viloyati tuproqlarining kimyoviy tarkibi, tuproqning sho'rlanish darajasi hamda ta'minlanganlik darajalari aniqlanadi. Natijada qishloq xo'jaligi ekinlari uchun zarur bo'lgan mineral o'g'itlar iqtisod qilinadi, tuproqlar og'ir metallar bilan ifloslanmaydi. Fermer xo'jalik va agroklaster qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirishda foydalaniladigan kimyoviy va biologik preparatlar tarkibi laboratoriya sharoitida o'rganiladi hamda aniq tahlillarga asosan qo'llaniladi. Mana shu qishloq xo'jaligida atrof muhitni asrashda tuproqning unumdorligini oshirish va unga to'g'ri mineral o'g'itlar berish maqsadida shu tuproqni kimyoviy tahlillar olib boramiz. Biz Innovatsion rivojlanish agentligida berilgan 1 367 850 000 mablag' hisobidan Sirdaryo viloyati Sayyohnobod tumanida agrolaboratoriya tashkil etganmiz. Agrolaboratoriyada tuproqni tahlillarini olib boramiz, tuproqning kimyoviy sho'rlanishini olib boramiz. Tuproqda ta'minlangan darajasi, azot, fosfor, kaliy va mikroelementlarni qancha miqdorda ta'minlangan darajasini aniqlab, fermerlarga, klasterlarga Sayyohnobod tumanidagi kerakli tavsiyalarni beramiz. Joylarga borib o'rganamiz. Fermer va klasterlardan tashqari aholiga ham xizmat ko'rsatamiz. Aholining tomorqalaridagi tuproqlarning holati, sho'rlanish darajasi, ta'minlangan darajasini aniqlab, ularga ham kerakli tavsiyalarni beramiz. Bundan tashqari, mana shu amaliy loyihamizda, tijoratlashtirish loyihamizda qishloq xo'jaligi sohasini integratsiyalash uchun zamonaviy platforma tashkil qilganmiz. Platformada shu klasterda yerlarda o'tirgan holatda uni tuproqning holatini hozir aniqlaganimizdan keyin tuproqning ta'minlangan darajasi, azot, fosfor, kaliy bilan ta'minlangan darajasini kompyuter orqali platformaga joylaymiz. Platformaga qarab uni kerakli mineral o'g'itlar bilan ta'minlaymiz. Agrolaboratoriyada tuproq tahlillari bilan bir qatorda o'simlik tarkibidagi zararli moddalar, pestitsid, gerbitsid qoldiqlari hamda tuproqdan olib chiqib ketadigan ma'dan o'g'itlar miqdorlari o'rganiladi. Hozirda birinchi tekshiruv uchun kelgan tuproq namunalarini 20 grammdan olib, uni tekshirish uchun taroziga solamiz. Hozirgi ilk jarayonimiz tuproqlardan 20 grammdan olib kolbalarga solamiz. Kolbaga solish jarayonida 20 gramm tuproqqa 5:1 nisbatda olib 20 gramm tuproq va 100 ml suv solamiz. Shundan so'ng 24 soat jarayonida tindiriladi. So'ngra tindirilgan namunalardan 10 ml miqdorda tortib olamiz va so'ngra kumush nitrat bilan uni sho'rlanishini aniqlaymiz. Navbatdagi loyiha baliqchilik, parrandachilik sanoati uchun import o'rnini bosuvchi ekstruditsiyalangan ozuqa yem ishlab chiqarishni tijoratlashtirish loyihasi. Bu granula shakliga keltirilgan baliqchilik sohalarida tez hazm bo'luvchi omixta yem ozuqasini yetishtirish. Bu mahsulot mahalliy xom ashyolardan olingan va tayyor kukun to'liq issiqlik tizimi orqali bug' yordamida pishiriladi hamda granula sifatida ishlab chiqariladi. Ushbu aralashmalarning ozuqabopligi baliqchilik sohasida mahsulot yetishtirishda tannarxning arzonlashishiga hamda tadbirkorlarga iqtisodiy samaradorlikka erishishda samaralidir. 1 150 000 000 so'mlik grant loyihasi yutib oldik. Bu loyihada biz baliq yemini ishlab chiqarish bo'yicha ekstruderlangan baliq yemini ishlab chiqarish bo'yicha uskuna olib kelib o'rnatishimiz kerak edi. 4 ta yangi ish o'rni yaratdik. Ishlab chiqarish quvvatimiz soatiga 500 kilo ekstruderlangan suvda cho'kmaydigan ekologik toza baliq yemi ishlab chiqarish quvvatiga egamiz. Mahsulotning afzallik tomoni bu ekologik toza, atrof muhitga zarari yo'q, o'zimizni milliy xom ashyolardan chiqarilgan va natijada eksport o'rnini bosadigan mahsulotni O'zbekistonning o'zida ishlab chiqarish. Bugun mamlakatimizda atrof muhitni asrab avaylash, uzluksiz yashil elektr energiyasi ishlab chiqarish masalalari eng ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda. Sohaga tatbiq etilgan yangi innovatsion loyihalar mamlakat iqtisodiyotining barqaror rivojlanishi uchun mustahkam poydevordir.